Assalomu alaykum hurmatli test topshiruvchilar. Bugun 2-avgust imtihonida ona tildan majburiy fan sifatida tushgan savollarni tahlilini boshlaymiz. Siz tayyor bo'lsangiz, biz boshladik. Birinchi savol: ma'nodosh so'zlar berilmagan qatorni aniqlang. Ma'nodosh so'zlar bir-biriga mazmunan yaqin bo'lgan so'zlar ma'nodosh so'zlar deyiladi. A javobda mulohaza, muhokama. B javobda tayyor, shay. C javobda azim, ulkan. D javobda bas, munozara. A javobga qaraymiz. Mulohaza so'zi o'ylash, fikr yuritish, tadabbur qilish, tafakkur qilish ma'nolarini anglatsa, muhokama bahs degan ma'noni anglatadi. Bahs tortishuv shu ma'noda. Lekin o'ylash bilan bahs bu uslubiy jihatdan mazmuni yaqin emas. Shuning uchun bizda to'g'ri javob A bo'ladi. B dagi tayyor va shay so'zlar o'zaro ma'nodosh. C dagi azim so'zi ulkan so'z bilan ma'nodosh, chunki azim Toshkent deydi, azim shahar deydi. Bular azim degani E harfi bilan yozilsa katta degan ma'noni anglatadi. Agar azm azm bilan yozilsa u qaror ma'nosini anglatadi. D ni ko'ramiz. Bahs, munozara. Boya aytganimizdek, bahs, munozara bu o'zaro juft holatda ham ishlatiladi va birining o'rnida ikkinchisi sinonim holatda ham qo'llanadi. Bizda to'g'ri javob birinchi savolniki A. Ikkinchi savolimiz: qaysi gapda virgul tinish belgisi to'g'ri qo'yilgan? A variantini ko'ramiz. Ertaga balki kelmay qolishi mumkinligini aytdi. Ushbu gap ko'chirma gapning o'zlashtirma gapga aylantirilgan holati bo'lgani uchun ba'zan ko'chirma gapdagi kirish so'zlar, modal so'zlar o'zlashtirma gapga aylantirilganda gapda saqlanishi mumkin. Masalan, vatanimiz albatta mustaqil bo'ladi, dedi u. U vatanimizning albatta mustaqil bo'lishini ta'kidladi yoki aytdi deganimizda albatta sizni gapda o'zlashtirma gapda saqlandi. Shuning uchun A variantda balki so'zi saqlangan va bundan keyin virgul qo'yish xato hisoblanadi. A varianti bundan keyin virgul qo'yib qo'ygan. Bu xato. 2, ya'ni B variantini ko'ramiz. To'yga Anvar, Abror, Botir keldi. Eslab qolamiz, uyushuq bilaklar sanash ohangi bilan bog'langanda oxirgi uyushgan so'zdan oldingina virgul qo'yiladi. Oxirgisidan keyin virgul qo'yilmaydi. Ushbu gapda Botir so'zidan keyin virgul punktuatsion jihatdan xato qo'yilgan. Seni ko'ramiz. Chamasi hammasi ishga kira oldi. Modal so'zlar gap boshida kelsa, undan keyin virgul qo'yiladi. Gapning o'rtasida kelsa, ikki tomonda virgul qo'yiladi. Gapning oxirida kelganda esa undan oldin virgul tinish belgisi qo'yiladi. C variantda ham chamasi gumon mazmunini ifodalaydigan modal so'z gapning boshida qo'llangan uchun undan keyin virgul tinish belgisi to'g'ri ishlatilgan. Deni ko'ramiz. Hoy, shoshma, dedi Zebi. Ushbu gapda hoy undov so'zi kishining diqqatini tortish maqsadida qo'llangan uchun undan keyin virgul to'g'ri qo'yilgan, lekin shoshma so'zi ko'chirma gapning qismi bo'lgani uchun bundan keyin virgul qo'yib, keyin muallif gapi davom etsagina gap grammatik jihatdan to'g'ri bo'lardi. Bu yoqda esa ko'chirma gap muallif gapidan oldin kelgan uchun undan keyin virgul qo'yilishi kerak edi. Ya'ni shoshma so'zdan keyin virgul, tire, keyin nuqta qo'yilsa to'g'ri bo'ladi. Bizda to'g'ri javob bu C. 3-chi savol: qaysi javobdagi nuqtalar o'rniga jumladan so'zni qo'llash uslubiy jihatdan to'g'ri hisoblanadi? Jumladan bu fikrning tasdig'ini, dalil keltiradigan, dalillash ma'nosi, mazmunni ifodalaydigan modal so'z hisoblanadi. Avvalini ko'ramiz. Shuning uchun uyga kirayotganda nuqtalar bo'shliq bergan, yuz qo'lini tozalab, kiyimlarini qoqib kirdi. Ushbu gapda yuz qo'lini so'zdan oldin, birinchidan yoki avvalo so'zni qo'ysak, uslubiy jihatdan to'g'ri bo'ladi. Lekin bu fikrning tartibini ifodalaydi. Jumladan so'zi mos kelmaydi. B variantni ko'ramiz. O'rmonda juda ko'pchilik yig'ildi. Bo'shliq qo'ygan, bo'ri, ayiq, tulki. O'rmonda juda ko'pchilik yig'ildi. Jumladan bo'ri, ayiq, tulki. Demak, B variantda uslubiy jihatdan jumladan so'zni qo'ysak to'g'ri bo'ladi. Bizda to'g'ri javob B bo'ladi, lekin keyingi variantlarni ham ko'rib qo'yish biz uchun foyda ekan. Seni ko'ramiz. Ertalab o'ziga isitib berish uchun shunaqa deyayotgandi. Ertalab so'zdan oldin bo'shliq qo'ygan bizda. Bunda balki, ehtimol, chamasi so'zlarini qo'ysak, uslubiy jihatdan to'g'ri bo'ladi. Gapni o'qib ko'ramiz. Balki ertalab o'ziga isitib berish uchun shunaqa deyayotgandir.
yoki ehtimol ertalab o'ziga isitib berish uchun shunaqa deyayotgandir. Keyingisini qo'yib ko'ramiz. Chamasi ertalab o'ziga isitib berish uchun shunaqa deyayotgandir. Ko'ramizki, bunda jumladan so'zni qo'yish uslubi jihatdan xato hisoblanadi. Deni ko'ramiz. Bo'shliq bergan barcha qiyinchiliklarim yaxshilik bilan tugadi. Bunda hech qanday fikrni dalillash, mazmundagi jumladan so'zni qo'yish mumkin emas. Shuning uchun ushbu gapda xayriyat, yaxshiyamki, baxtimga, shoyat so'zlarini qo'yish uslubiy jihatdan to'g'ri hisoblanadi. Xayriyat, barcha qiyinchiliklarim yaxshilik bilan tugadi. Demak, bizda to'g'ri javob B variantdagi o'rmonda juda ko'pchilik yig'ildi. Jumladan bo'ri, ayiq va tulki. Keyingi savolimiz, 4-savol. Chiziqcha qo'llash bilan bog'liq xatolikni aniqlang. Yana chiziqcha bilan chiziqchani qo'yish haqida so'rayapti. Mana majburiy fanda ko'pincha imloni so'raydi, tinish belgilarini so'raydi. Undan keyin leksikologiyadan bitta savol tushishi mumkin. Ko'pincha orfografiya va punktatsiyadan savollar tushmoqda. Grammatikadan 20% savol tushadi. A variantni ko'ramiz. Kecha sen ham kelmading-ku. Ushbu gapda ku chiziqcha bilan yozilgan. Bu to'g'ri. Mi, chi, aya, ku, u, yu, da. Bular chiziqcha bilan yoziladi. B. Yigit uni shunchalar o'ylagandiki, vaqt o'tganini sezmay qolibdi. Ushbu gapda o'ylagandiki so'zidagi ki yuklamasi, kuchaytiruv ta'kid yuklamasi chiziqcha bilan yozilgan. Bu esa grammatik jihatdan xato hisoblanadi. Chunki ki yuklamasi o'zidan oldingi so'zga qo'shib yoziladi. Bizda to'g'ri javob B. Keyingi variantni ham ko'rib qo'yamiz. Nosir oyu kun dars qilgan edi. U yu yuklamalari juftsiz orasiga kelsa, u yudan oldin chiziqcha qo'yiladi. Buni endi esdan chiqarmang. Shunda oyu kun so'zi to'g'ri yozilgan. Deni ko'ramiz. Ota-onaning xizmatida har doim hozir bo'lish bizning burchimizdir. Ushbu gapda ota-ona so'zi chiziqcha bilan to'g'ri yozilgan. Chunki imlomizda juftsizlar chiziqcha bilan yoziladi degan qoida tasdiqlab qo'yilgan. Bizda to'g'ri javob B. Keyingi savolimiz 5-savol. So'roq olmoq qatnashgan gapni aniqlang. So'roq olmoq demak, eslab qolamiz, dunyodagi barcha so'roq so'zlar so'roq olmoqga mansub hisoblanadi. A variantni ko'ramiz. Kimdir kelganday bo'ldi. A variantda kimdir so'zi hech qanday so'roq mazmunini ifodalamadi, garchi unda kim so'roq olmoq mavjud bo'lsa-da. Bunda kimdir so'zi gumon mazmunini anglatgan uchun gumon olmoq deya tahlil qilinadi. B variant. Men senga nima dedim? Ushbu gapda nima so'zi tinglovchidan axborot talab qilish, ya'ni axborot olish mazmunida qo'llangani uchun bu so'roq olmoqchi hisoblanadi. Bizda to'g'ri javob B, lekin keyingi variantlarni ham ko'rib qo'yamiz. Ko'chaga chiqasanmi? Ushbu gapda mi so'roq yuklamasi orqali axborot olish mazmuni maqsad qilingan, lekin mi so'roq yuklamasi hisoblanadi, bu olmoqchi emas. So'roq olmoqchilar har doim so'z ko'rinishida bo'ladi. Qo'shimcha ko'rinishda bo'lmaydi. D variant hech biri kelmadi. Hech biri kelmadi gapida hech qanday so'roq mazmuni yo'q. Hech biri so'zi ustiga ustak belgilash olmoqchining to'pdan ajratilgan turiga mansub hisoblanadi. Demak, bizda 5-savolning to'g'ri javobi B variantdagi nima so'zi. Keyingi savol, 6-savolimiz. Qaysi gapda qo'shimcha qo'llash bilan bog'liq xatolik mavjud? Demak, qo'shimcha qo'llash. Aynan qaysidir qo'shimchani aytmagan. Bizda so'z yasovchi, lug'aviy yoki sintaktik shakllashtiruvchi qo'shimchalardan biri bo'lishi mumkin. A variantni ko'ramiz. Uyatli ahvolga tushib qoldik. Ushbu gapda barcha qo'shimchalar o'z o'rnida muvofiq qo'llangan. Uyatli ahvolga tushib qoldik. Hammasi to'g'ri. Beadabsizlik qilma, bolam. Ushbu gapda adabsizlik qilma, bolam yoki beadablik qilma, bolam tarzda qo'llasak to'g'ri bo'lardi. Lekin beadabsizlik deyish uslubi jihatdan noto'g'ri. Ya'ni ikkita belgiga ega emasligini bildiruvchi qo'shimcha bitta so'zga qo'shila olmaydi. Bitta so'zga faqatgina bitta belgini me'yorda emasligini yoki belgini kam ekanligini ifodalaydigan qo'shimchani qo'shish mumkin. Demak, bizda to'g'ri javob B bo'ladi. Keyingi variantni ham ko'ramiz. Sanobar kecha qishloqqa ketgan edi. Ushbu gapda qishloqqa so'zi e'tiborga molik, ya'ni ga jo'nalish kelishi qo'shimchasi, eslab qolasiz, q yoki k undoshi bilan tugagan so'zlarga qo'shilganda ga tarzida emas, k bilan tugasa, k
ke tarzda masalan elak elakka, terak terakka, yurak yurakka yoki q bilan tugagan so'zlarga qo'shilsa ga qo'shimchasi q tarzida qo'llanadi. Masalan, buloq buloqqa, uloq uloqqa yoki ishtiyoq ishtiyoqqa. Mana shu holatda to'g'ri bo'ladi. Bizda ham seda qishloqqa so'zi to'g'ri qo'llangan. Bu uslubi jihatdan xato hisoblanmaydi. D variantini ko'ramiz. Daraxtdan mevani uzdi va cho'ntagiga soldi. Ushbu gapda mevani so'zi ni bilan to'g'ri qo'llangan, chunki tushunkechaga har doim o'tumli fe'lga qo'shiladi. Mevani uzdi o'tumli fe'lga bog'lanadi. Cho'ntagiga soldida cho'ntak, cho'ntagi. Bu ham to'g'ri qo'shilgan. İ qo'shimchasi va ga ham bu yerda to'g'ri. Demak, bizda to'g'ri javob B variantdagi beadabsizlik so'zi. Ushbu so'zdan B yoki siz qo'shimchasini, siz qo'shimchasini ikkalasidan birini tushirib qo'llash to'g'ri bo'lar edi. Lekin bizning ikkalasini ham bir xil holatda qo'llagan. Shuning uchun bizda to'g'ri javob B. 7-savol. Qaysi javobda ostiga chizilgan so'z ko'chma ma'noda qo'llangan? A variant. Ular qizg'in suhbat qurib o'tirishgandi. Ushbu gapda qizg'in so'zi ostiga chizilgan, lekin qizg'in suhbat bo'lishi mumkin emas. Shuning uchun A variantda qizg'in so'zi ko'chma ma'noda qo'llangan. Keyingisi, ko'mkuk osmonda yulduzlar charaqlaganday bo'ldi. Ushbu gapda ko'mkuk so'zi chizib qo'yilgan tagiga, lekin osmon ko'mkuk bo'lishi mumkin. Ko'chma ma'noda emas. C variant. Uyga kelgach charchaganidan darrov uxlab qoldi. Ushbu gapda charchaganidan so'zi ko'chma ma'noda qo'llanmagan, ostiga chizilgan bo'lsa-da ko'chma ma'noda qo'llanmagan. O'zining ma'nosi haqiqiy charchash mumkin. D variantda shu payt bir tarafdan salqin shabada esdi. Shabada salqin bo'lishi mumkin. Ushbu gapda salqin so'zini tagiga chizib qo'ygan. Shabada salqin bo'lishi mumkin. Demak, bu gapda salqin so'zi ko'chma ma'noda qo'llanmagan. Shuning uchun bizda to'g'ri javob A bo'ladi. Qizg'in so'zi. Keyingisi 8-savol. Qaysi gapda virgul tinish belgisi tushirib qoldirilgan? A variant. Xalqning moliga xiyonat qilish, ko'rinamaklik. Ushbu gapda ega bilan ot kesim harakatnoma orqali bog'lanib, predikativlik vositasi, ya'ni bog'lamlar bo'lmagani uchun ko'rinamaklik so'zdan oldin tire bo'lishi lozim edi. Endi B variantni o'qiymiz. Hoy birodar, menga biroz yordamlasha olasizmi? Ushbu gapda hoy so'zidan keyin hech qanday tinish belgisi qo'yilmaydi va birodar so'zidan keyin virgul qo'yilgan. Bu uslubiy jihatdan to'g'ri hisoblanadi. Chunki undov so'zlardan, undalmalardan oldin undov so'zlar kelsa, hech qanday tinish belgisi qo'yilmaydi. Bu ona tili darsimizda 7-sinfda tasdiqlab qo'yilgan. C variantni ko'ramiz. Xayriyat. Hamma joyim sog'omon ekan. Ushbu gapda xayriyat quvonch ma'nosini ifodalovchi modalsidan keyin virgul tinish belgisi bo'lishi lozim edi. Shuning uchun bizda C javob to'g'ri bo'ladi. D variantini ham ko'rib qo'yamiz. Qanday qattiq kun ekan dilbar visolidan judo bo'lmoq. Ushbu gapda dilbar so'zidan keyin bu undalma dilbarga murojaat qilyapti deb ta'rif qilishingiz mumkin. Ammo dilbar visolidan judo bo'lmoq. Qanday qattiq kun ekan dilbar visolingdan judo bo'lmoq desa edi. Dilbarning kitomondan virgul qo'yish to'g'ri bo'ladi, lekin dilbarning visoldan degani uchun hech qanday tinish belgisi qo'yilmaydi. Demak, bizda to'g'ri javob C. Xayriyat so'zidan keyin virgul bo'lishi kerak edi. Chunki u modal so'z, gapning boshida kelyapti. Modal so'zlar gapning boshida kelsa, undan keyin virgul tinish belgisi qo'yiladi. 9-savol. Qaysi gapda, qaysi javobda chiziqcha to'g'ri qo'llangan? A variantni ko'ramiz. Darbadar, B variantda qadam-baqadam, C variantda issiqdan issiq, D variantda rim raqami bilan 20-chi bo'lim. Xo'p, A variantda darbadar so'zi qo'shib yoziladi, chunki badar mustaqil qo'llanmaydi, dar mustaqil qo'llanmaydi. Shuning uchun ham mustaqil qo'llanmaydigan bunday birliklar qo'shiloq holda yoziladi, ya'ni darbadar chiziqchasiz yoziladi. Qo'shib. B variantiga qadam-baqadam. Eslab qolamiz, so'zning ma bilan keladigan qismi ma'dan keyin chiziqcha qo'ygan holatda yoziladi. Masalan, uyma uy, ko'chama ko'cha, xonama xona kabi. Endi ba bilan kelsa, ba qo'shimchasidan oldin chiziqcha qo'yiladi. Masalan, qadam-baqadam kabi. Shuning uchun B variantda qadam-baqadam so'zi
Doğru yazılgan. Seni görmemiz ıssıqdan ıssıq. Eslap kalemiz, birinci kısmı çıkış keçgide bölü, ikinci kısmı belge aynet edigen sözler çizikçesiz ajratıp yazıladı. Şunun için C variantı yan, doğru yazılgan. Hata yazılgan, çizikçe hata kullangan. D variantı da 20. bölüm rım rakam bilen yazgan. Rım rakamdan keyin hiç kaçan çizikçe oyulmaydı. Bizde doğru cevap B variantıdaki kadam bakadam sözü. 10. soru. Tutuq belgisi doğru işletilgen sözünü anıqlayın. A variant ma'sul, B variant ma'raka, D variant devon, C variant devon, D variant inshoot. Bizda ma'sul emas, mas'ul tarzda yoziladi. Ma'raka esa to'g'ri yozilgan. Birinchi A dan keyin tutuq belgisi qo'yiladi. Devon so'zida esa hech qanday tinish belgisi qo'yilmaydi. C da qo'yilmaydi. D variantda inshoot so'zi uslubiy jihatdan xato yozilgan. Bu tutuq belgisi bilan yozilmaydi. Demak bizda 10-chi savolning to'g'ri javobi ma'raka. Qadrli test topshiruvchilar, barchangizga kelgusi imtihonlarda bo'layotgan imtihoningizda omad tilab qolaman. Testdan 30 ta ishlab, majburiy fanlardan ham har bitta fandan 10 tadan 10 tadan urib ota-onangizning yuzini yorug' qilishingizga tilakdoshman. Va siz qanday yangilikni kutmoqchisiz va qanday yangilikdan xabardor bo'lmoqchisiz? Buni faqat Registon kanallaridan gina bilib olishingiz mumkin. Keyingi video tasmalarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.